റായ്ഹാൻ ഹോ Bernard Sasura Samayli mi? Mayli. Nega shu bo'yningdagi taqinchoqni hech qachon yechmaysan? Senga shunchalik qadrlimi? Bumi? Bu bilmadim, shunchaki. Buni qo'ying. Undan ko'ra menga qo'shiq aytib bering. Ovozingiz bir ham shirali. Qaysi birini? Hasratim qo'shig'ingizni aytib bering. Menga juda ham yoqadi. من هنوز بو کزلرم نه بر هجران تو سر یا کی عمرم چاغن خردم بو دردلر بزر یاد و فکرم نه زمان کی اوتلرگه سالب سفگیدن کلگن علملر باغرم نه ازر بلمدم قی بر فرصت بیگانالر بولده ویار بلمدم قی بر خطا ایرلقه ایت دوچار بلمدم سفگی ایب مه یا سفگن دل مه گناهکار بلمدم بلالمدم بلگنم شو بیگانه یار خسرتم بار کوکسم مزره بو دردم تلی یار منی ایرا ایرا ایت نقلی کت دیدی حیاتم دن من هم کتم جم این دمی باشمی قیگه برای دلگه دوا کمدن سره خسرتم بار کوکسم مزره بو دردم تلی یار منی ایرا ایرا ایت نقلی کت دیدی حیاتم دن من هم کتم جم این دمی باشمی قیگه Nimani tushuntirasan, kim bu? Keyin tushuntiraman, ket dedim senga! Siz mendan nimaga buni taqib yurishimni sababini so'ragandingiz-a? Senga sovg'am bor. Qanaqa? Mana bunaqa. Oo, zo'r-ku? Ha. Bittasi senga, ikkinchisi menga. Bu sevgimiz ramzi. Ehtiyot qilgin. Rahmat. Men uni yonida har doim baxtli edim. U ketgandan keyin sizni uchratdim. Sizni ko'rsam o'zimni uni yonidagidek his qilardim. Xayrlashgani keldim. Nimaga? O'qishimni chet elda davom ettirmoqchiman. U yerda juda ko'p qolaman. Ota-onam shuni xohlayapti. Meni kutma. Xayr. Meni kechiring. Uni unutish uchun sizga ko'ngil qo'ygan. Hasratim bor. Yor mani ayro ayro etna qilay ket dedi hayotimdan men ham ketdim jim indamay boshimni qayga buray dilga davo kimdan so'ra hasratim bor
hayot.